Oye. Ha bolam. Ertaga sinfdoshlarim hammasi birgalashib parkka borishyapti ekan. Shunga menga ham borishga pul bering. Bilasan bolam. Hozir bizda pul yo'q. Adayni ozgina ishlar yurishmay turibdi. Keyingi safar bora qolgin. Hamma sinfdoshlarim ketyapti de oye. Meni ham borgim kelyapti. O'zim naqlli bolam. Dadang maosh olganlarda o'zim seni parkka boraman, xo'pmi? Xo'p oye. Bolam qarach kimdir keldi. Xo'p oye. Assalomu alaykum dadajon. Va alaykum assalom. Qalay so'lim? Yaxshi. Oye, dadam keldilar. İyi. Oyin keldimi? Ha, keldilar. Assalomu alaykum dadasi. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Yaxshi keldingmi? Menga qara, bir choy damlagin, odam chayqadi. Hozir dadasi. Yur. Yaxshimisan, bolam? Yaxshi, rahmat dadajon, yaxshimi? Rahmat, o'qishlaring yaxshimi? Aylanay. Bugun boy kelayotganimda sinfdoshingni dadasini ko'rdim. Ertaga parkka borasizlarmi? Yo'q, dada. Men bormayman. Nimaga bormaysan? Oyim pul yo'q dedilar. Dadang maosh olganda o'zim boraman dedilar. Yo'q, bolam. Sen parkka ertaga borasan. Tushundingmi? Men o'zim senga pul beraman. Rostdanmi, dada? Rostdan. Men o'zim pul beraman. Rahmat, dadajon. Aynan shunday. Borasan. Rahmat. Shabbat. Baraka, o'ynaver. Xo'p, dadajon. Yaxshi keldingiz, dadasi. Rahmat. O'zing yaxshimisan, yaxshilaring? Rahmat. Menga qara. Bolaga nimaga bormaysan dedi. Axir dadasi. Nima endi shu arzimagan pulni topib bera olmaymanmi? Ertaga boradi. Pul topib beraman. Xo'p dadasi. Choydan iching. Bugun erta qaytibsiz. Ko'rinishingiz ham boshqacha. Yo, biror gap bo'rdim dadasi. Hech gap bo'lgani yo'q. O'zim vaqtli chiqa qoldim. Ishxona shovqin. Biroz boshim aylanganday bo'ldi. O'zingizni ayamaysiz. Kecha kunduz tinimingiz yo'q. Hamunda miyizga dam berish kerak edi dadasi. Qachon men ham shu sila bilan maza qilib o'tirib suhbatlashib gaplashib o'tirar ekanman. Shu kunlar ham kelarmikan? Ko'p ketib, ozi qoldi dadasi. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Shu oy loyihamni bir amallab tasdiqlatib olishim kerak edi. Keyin qo'shimcha daromad ham bo'lardi. Bolalarim katta bo'lib qoldi. Yaxshiyam dadamdan qolgan shu uy bor ekan. Mayli, yaxshi bo'ladi hammasi. Keyin dadasi bugun uy to'lovlariga kelishdi. Qarzlarimiz rosa ko'payib ketibdi. Ertaga yo'q to'lashimiz kerak ekan dadasi. Abo, endi shunisi yetmay turibdi. Ozgina sabr qilib tura olmas ekanman. Aytdim dadasi. Bir oy muhlat ber, endi rosa yalindim. Lekin ular rozi bo'lishmadi. Agar ertaga to'lamasangiz, uzib ketaman deyishdi. Boshim qotib qoldi. Ro'zg'or tashvishlari, bu yoqda bu narsa, loyihamni tezroq tasdiqlashim kerakda. Menga qara, sen qachon oylik olasan? Bu oy maosh olmayman dadasi. Esingizda yo'qmi, o'tgan oy Sardojo ismlayotganda uni davolash uchun qarz olgandim. Shuni maoshimdan beraman degandim. Ha. Hayolimdan ko'tarilibdi. Mayli dadasi, kuynavermang. Bir ilojini qilarmiz. Mayli. Ertaga birorta o'rtog'imdan so'rab, ha, Bekzoddan so'rayman.
Assalomu alaykum Nodira opa. Mumkinmi? Va alaykum assalom. Keling Latofatxon. Nodira opa, sizda gapim bor edi. Xo'p, eshitaman. Hali eshikka bir eron yopishtirilganini ko'rdim. Ha, kimyo biologiya bo'yicha shahar olimpiadasi. Lekin unda sizning o'quvchilaringiz qatnasha olmaydi. Olimpiada faqat 10-11 sinflar uchun. Yo'q, men boshqa e'lonni nazarda tutdim. Maktab uchun yangi farrosh kerak ekan. Ha, uni aytyapsizmi? Farrosh kerak. Biror tanishingiz bor? Yo'q, Nodira opa. O'zim ishlamoqchiman. Nima? Meni ishga ola qoling. Darslarim tugagach xonalarni tozalab chiqaman. İltimos yo'qdi men Nodira opa. O'zi qo'shimcha ish qidirayotgan edim. Agar shu ishni ham o'zim qilsam, ish joyim bitta bo'lardi, qiynalmasdim. Axir Latofatxon, shu siz ham to'liq bir stavkada ishlaysiz. Bundan tashqari qizlar to'garagini ham o'zingizga oldingiz. Endi bu ish uchun sizni hech ham ola olmayman. Qonunan olib qaraganda ham umuman haqqim yo'q. O'zingizga azgina rahmingiz kelsin. Ayol boshingiz bilan o'zingizni o'qqa, cho'qqa uraverasiz-a? Nodira opa, ishlamasam bo'lmaydi. Erim bilan o'zim topganim ro'zg'or bilan uy to'lovlardan ortmayapti. Erim yaxshi bir loyiha tayyorlaganlar. Uni tasdiqlatish harakatidalar. Shuni tasdiqlab olsalar, keyin hayotimiz ancha yaxshi bo'lib qoladi. Ungacha Nodira opa, men qarashib turmasam bo'lmaydi. Tushunyapman. Ammo chindan ham buni iloji yo'q. Men gap eshitaman. To'xting. Bir yo'li bor. Meni bir qo'shnim bor. Qo'li gul tikuvchi. Eri ishlagani qo'ymaydi. O'zi esa staj yo'ligidan har doim nolib yuradi. O'sha ayolni farroshlikka ishga olsak, siz uni o'rniga ishlasangiz, uni esa staj ketsa, qanaqa bo'larkin? Mayli, men roziman. Juda ham yaxshi bo'lardi, Nodira opa. Yaxshi. Bo'lmasa men qo'shnim bilan gaplashib ko'ray, ertaga sizga aniq javobini aytaman. Xo'p, rahmat. Ertaga oldingizga kiraman. Mayli, yaxshi boring. Yaxshi o'tiribsin dadasi. Ha, rahmatki. O'zing yaxshimisan? Yaxshi, javob beraymi? Yo, kerak emas, ishmayman. Yana shoxdan qilatmi? Nima qilyapsan? O'quvchilar nazorat ishini tekshiryapman dadasi. Onasi, shuni boshqa xonada qilgan fikrim bo'lib olyapsan. Uzr dadasi.
Ayvonajon. Qalaysan, yaxshimisan, tuzimisan? Rahmat, Latofat, o'zing qalaysan, yaxshimisan? Rahmat, yaxshi. Qani kirish kerak. Qani o'tir. Hali ham daftar tekshiryapsanmi? Voy, gapirma. Kech ulgurmadim. O'zing qanaqasan, yaxshimisan? Yaxshi, ishga ketayotgandim. Bir ketamizmi deb oldinga kirdim. Juda yaxshi qipsan. O'zi ishga ketadigan vaqt ham bo'lib qoldi. Hozir men kiyinib chiqay. Voy, to'xta, to'xta. O'tir. Menga qara. Menda o'zgarish sezyapsanmi? Yo'q. Har doimgidaysan. Voy, nohotki sezilmayapti. Qara, erim yangi zanjir sovg'a qildilar. Qimmatbaho, toshlari ham qimmat turadi, qaragin. Voy, chiroyli ekan. Rasa chiroyli ekan. Muborak bo'lsin, dugonajon. Rahmat. Erim o'zi juda ham qo'rs odam. Romantika nimaligini bilmaydi. Har doim band. Lekin men shu odatini yaxshi ko'ramanki, har maoshidan bir nima sovg'a qiladi menga. Unda sen eringdan ranjib nolimagin. Ering bor mehrini sovg'a salom bilan bildirar ekan. Shunaqami? Sani eringchi? Sani ering qanaqa bildiradi? Men erim shirin so'zlari bilan, bolalarga mehribonchiligi bilan bildiradi. Ha, seni ering ham qolishmas ekan. Voy, qani, ziragini bitta ko'ray. Juda ham chiroyli ekan. Menda xuddi shu zirin o'zigidan bor. Oldin senda hech ham ko'rmagandim. Mabodo sotmaysanmi? Yo'q, dugonajon. Bu onamdan esdalik. Uni juda ham qadrlayman. Shuning uchun goh-gohida taqaman. Agar fikring o'zgarib sotadigan bo'lib qolsang, begina qilma, o'zim olaman. Xo'p, men hozir kiyinib chiqay. Bo'la qol tezroq. Namchi qolib ketding o'rta. Bir ketamiz deganingga men kutib o'tirman seni. Uzr, ozgina shulanib qoldim. Ha, nima gap? Avzoying buzu? Hech gap yo'q, hammasi joyida. Hech joydagi o'xshamayapti-da. Qani gapirchi, nima bo'ldi o'zi? Nima degan yoniga kirgandim. Endi muhim ish bilan viloyatga ketaman deb ishimni cho'zyapti-da. Loyihamni tasdiqlay olmayapman. O'tgan safar ham shunaqa deb vaqtni cho'zgandi. Do'stim, xafa bo'lmagin, u ko'p-katta odamsan, ish ko'zini bilmaysan. Bu turishda ikki dunyoda ham ko'karmaysan. Odam sal uddaburon bo'lish kerak, o'rtoq. Sen meni aytganimni qil. Biron bir yaxshi sovg'a ol, yaxshi bozorlik qil. Ularni olib ne'mat degan uyiga bor. Sovg'a salomlarni qo'liga tutqiz. Birga o'tirib bir piyola choy ichinglar. Ana endi sekin maqsadga o't. Nima yordam kerak bo'lsa so'rayur. Kim mana nima bo'lishini keyin ko'rasan. Uyingiz joydami? Ha. Bu ko'rinib turgan laganbardorlik-ku. Men unday qila olmayman. O'zi unga ham shu kerak. Sen mana aytganimni qil. Bir oydan keyin mana ko'rasan, loyihani tasdiqlaysan. Rostdanmi? Gapimga ishonur o'rta. Qani yur, qolganini yo'lda tushuntirib bermasang. Ha. Shunaqa degan. Mayli, mayli do'stim, hech xijolat bo'lma. Hammasi joyida, bir amallarman. Xo'p. Thank you.
dedesi. Tinchlikmi, kayfiyatingiz yo'q? Boya İsmoil bilan gaplashgandim. Agarda loyihang tezroq tasdiqdan o'tishini xohlasang, Nemajonakiga sovg'a salom qilgin dedi. Nima o'ylab qarasam, uni gapida ham jon bor. Keyin pulni tagi ko'rinib yotibdi. Shunga nima qilishni bilmay, boshim qotib qoldi. Bir ikkita tanishlarimdan so'rasam, ilojim yo'q deydi. Shu ishim tezroq o'xshasa, yuzaga chiqib olardim-da. Dadasi, ertagacha sabr qiling. Men sizga pul olib kelaman. Ye, sen qayerdan olasan? Ziragimga xaridor chiqdi, dadasi. Shuni sotaman. Yo'q, sen sotma. Ertaga o'zim Ismoilni o'zidan qarz so'rab turaman. Dadasi, shu siz ham qarzlarimiz ko'p. Kommunal to'lovlarni to'lashimiz kerak. Menga esa hozir zirayni keragi yo'q. Keyin olib beraveras, dadasi. Shuni sotay. Sizga ham ishingiz bitsin. Axir keyin senga tez orada olib bera olmayman-ku. Keragi yo'q, dadasi. Axir begonaga beryapman-mi? Siz xijolat bo'lmang. Nigora? Nigora? Uydamisan, Nigor? Voy. Yaxshimisan, qizimsan? Qalaysan? Qizimsan, o'zingmisan, Latofat? Yur uyga kir, yur qo. Yaxshimisan, Nigor, tuzumsan? Rahmat, Latofat. Kelganingga rosa ham xursand bo'ldim. Xo'sa, o'tirib tur, men choy taylayman. Xo'p. Yo, og'ir bo'lma. O'tir. Men shoshib turdim. Senda ishim bor, Nigor. Nima gap? Tinchlikmi? Nigor. Ziragini sotmoqchi bo'lsang, menga aytgin deganding. Qaysi zirak? Ha, esladim. Onamdan istalik sotolmayman degan ziragimi? Ha, o'sha. Pul kerak bo'lib qoldi. Shuning uchun sotmoqchiman. Xo'p, buni qanchaga baholaysan, dugonajon? Bilmasam, oldin hech tilla sotmagan edim. Qani, bitta ko'ray-chi. Og'irligi qancha buni? O'h, anchagina og'ir ekan. Bo'lmasa, dugonajon, nima qilamiz? Men hozir uyga kirib, kiyinib chiqaman. Keyin zargarlik do'koniga boramiz. Buni narxini chiqazib, pul o'shata sana beraman. Bo'ladimi? Mayli. Yaxshi bo'lardi, dugonajon. Hozir, sen o'tirib tur, men kiyinib chiqaman. Assalomu alaykum, adasi. Va alaykum assalom. Mana pul, adasi. Ye. Rahmat, onasi. Ishingiz bitsin, adasi. Alisher aka lavozimlar ko'tarildimi? Ha, Alisher loyihasi tasdiqlanib katta odam bo'lib ketgan. Mana o'zi ham kelib qoldi. Hormaylar, hormaylar, hormaylar. Tabriklaymiz endi. Kayfiyatlar qalay endi? Zo'r. Endi buni qachon nishonlaymiz, Alisher aka? Mana bugunda hoziroq nishonlaymiz. O, zo'ru, qatga boramiz endi. Bilmasam, menga farqi yo'q. Sizlar qayerga desanglar, o'sha yerga boraveramiz. Men yaxshi bir joyni bilaman. Siz bilmagan narsangiz yo'q, Madinaxon. Sizlar joyni aniq qilinglar. O'sha yerga boraveramiz. Bo'lmasam, Madina yo'lni ko'rsat, ketdik. Ketdikmi? Marhamat. Ketdik.
Qayerda yuribsiz dadasi? İçib keldingizmi? Jim. Xavotirda o'lay dedim-ku. A bunda xabar bersangiz bo'lmaydimi? Telefoningiz ham o'chirilgan. Jim. Ering. Endi katta odam. Ismoilga. Ming rahmat. Shu bola agar maslahat bermaganda hali ham yuraverardik. Endi boshqacha yashaymiz onasi. Loyiham tasdiqlandi. Shuni o'rtoqlar bilan yuvdik. Hamma xursand. Sen shunisanda. Juda yaxshi xursandman dadasi. Qani yuring ichkariga kiraylik. Ha, kiramiz, kiramiz. Kirgan. Alisher, ertaga muhim ishlarim bor. Men yo'ligimni bildirmay turarsan? Mayli, ishlar ancha yengilladi-ku. O'zim amallayman. Madinaga o'tdi. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Alisher aka, yaxshimisiz? Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Alisher aka, uy manzilimni telefoningizga SMS qilib tashib qo'yaman. Bugun sizni bir mehmon qilmoqchiman. Kech soat 8 da kutaman. Kech qolmasdan boring albatta. Qanday bo'lar ekan? Hech ham xijolat bo'lmang. Bo'pti, ko'rishamiz. Qoyilman senga. O'zi bu qiz atrofingda o'ralashib yurganidan bir narsa bor deb o'ylab yurdim. Rostini ayt, o'rtangizda nima bor o'zi? Yo'q-a, aytarli hech gap yo'q. Endi sovg'a-povg'a deganday, qoyilman senga. Pixni yoring odam ekansan-u. Shu o'zi manzilini berdi yasanga. Maslahatim, taklifini rad qilmang, yo'q demang. Ayollarning rayini qaytarish yaxshi emas. Bo'pti, senga ishondim. Yaxshi qol. Bo'ldi, xavotirman, xavotir. Anzor Behodi ko'chasi 16. Alo. Va alaykum assalom. Onasi yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha. Onasi bugun uyga bora olmayman. Ha, tekshiruv kelar ekan. Hujjatlarni to'g'rilashim kerak. Bo'pti, eshikni qulab yaxshi o'tiringlar, xo'p. Mana. Alo. Uydaman? Ha, bemalol. O'zing yaxshimisan? Menga qara. Men ham seni sog'indim. O'zingni asragin. Yaqinda farzandimiz tug'iladi. Qiziqsana. A senga olib bermasam, kimga olib beraman?
farzandimiz eson-omon dunyoga kelsin. Undan ham katta sirob beraman, xo'p. Bo'ldi, xo'p. Dadasi. O'zim qovaraman. Bo'ldi, aha. Bo'ldi, xo'p. Men sizdan buni kutmagan edim. Oxirgi paytlar o'zgarib qolishingizni, uyga kelmay qolishingizni sababi shu ekan-da. Men ahmoq, nima desiz, chippa-chin ishonib yurgan ekanman. Odam degani ham shunaqa bo'ladimi? Uyatingiz yo'q ekan. Nima? Nima deyapsan? Tushuntiribroq gapir. O'zingizni go'llikka solmang. Men hammasini eshitdim. O'z anchadan beri sezib yuribman, o'zgarib qolgansiz. Men bilan deyarli gaplashmaysiz. Uyga ham kelmay qo'ydingiz. Oldin bunaqa odatlaringiz yo'q edi dadasi. Kiyimingizdan ayollarning atini hidi keladi. Ayol orasida ishlayman deysiz. Tekshiruv bor. Bugun uyga bora olmayman deysiz. Bu gaplaringizga laqqa ishonib yuribman. Shu darajaga bordingizmi? Mayli dadasi. Meni o'ylamasangiz ham, bolalaringizni o'ylasangiz bo'lardi-ku. Bo'ldi. Bu meni ishim. Aqllilik qilma. Senga qolsa shu to'r devorda ichida qolib o'lib ketsam-a? O'zichi? O'zi senga uylanib qattiq adashgan ekanman. Turishingni qara. Ya turishingni qara. Qachon oynaga qaragansan oxirgi marta? Qachon qarama bir nimalar kiyib yurasan? Zamon bilan hamnafas bo'lib yashagin. Moda nimaligini bilmaysan. Nima? Shuncha yil yoningizda yelkadosh bo'lib endi oyoqqa turganingizda endi chiqitga chiqdimmi, a? Men bu yerga bo'yningizga osilib kelmaganman. O'zingiz qo'yarga qo'ymay, oyimning roziligini olib olgansiz. Boshida barchasi boshqacha edi. Shirin so'zlar, erkalashlar, ishimni o'nglab olguncha sabr qilaylik. Keyin hammasi yaxshi bo'ladi dedingiz. Va'dalaringiz quruq gap ekan-da, a? Bo'ldi. Tugadimi? Ha? O'zi nima olyapsan menga? Pulmi? Qancha kerak? Xolasang tilla bilan ko'mib tashlayman. Sen bilan adibadi gaplashib o'tirmayman, Adibadi aytib o'tirmayman. Nima? Pul? Pullaringiz boshingizda qolsin. Men sizga nimalar deyapman-u? Siz hammasini pulga taqayapsiz. Zarracha bo'lsa ham insofingiz bormi? Ertaga bolalarimiz katta bo'lgandan keyin ularni ko'zlariga qanaqa qilib qaraysiz? Jon dadasi, xushingizni yig'ing. Bo'ldi, bas qil. Sen xotinsan. Haddingni bilgin, tushundingmi? Ha. Hamma gap shunda. Men xotiningizman. Tirikman, hali o'lganim yo'q. Farzandlarimiz bor. Ko'chadan jazman topishga uyalmadingizmi, a? Og'zingga qarab gapirgan. U meni jazmanim emas. Men unga uylanganman. Nima? Keting. Ko'zimga ko'rinmay. Keting. Shunaqa. Mayli. O'zing bilasan. Rozimasman. Rozimasman. Nima bo'lsa ham chidadim. Bariga ko'ndim. Topganingizga shukr qildim. Sizga yordam bo'lsin deb o'zimni ayamadim. Bir sum topsam, qo'lingizga tutdim. O'zim uchun hech narsa qilmadim. Siz birontasini bilmadingiz. Oyijon, bo'ldi yig'lamang. Men sizni yaxshi ko'raman. Katta bo'lsam men sizni hech kimga xafa qildirib qo'ymayman. Katta bo'lsam men sizni o'zim boqaman. Bo'ldi jonim. Latofatxon, sizni chaqirishimdan maqsad tumanimizda o'tkazilgan yil o'qituvchisi ko'rik tanlovida faxrli o'rinni oldingiz.
Buning uchun o'z nomimdan, qolaversa jamoamiz nomidan minnatdorchilik bildiraman. Rahmat Nodira opa. Arzimaydi. Sizdan bir narsa so'rasam maylimi? Mayli, so'rayvering. Bu Erizdan xabar bormi? Bilmasam. Oxirgi marta sudda ko'rgandim. Bekorga alimentdan voz kechdingiz-da. Harna o'g'lingiz uchun yordam bo'lardi. Bolalarimni rizqini ham, meni rizqimni ham Xudo yetkazib turibdi. Ikkita maktabda ishlayapman. Topishim yomon emas. O'zimga yetib turibdi. Ha. Tan olish kerak. İşte ancha muvaffaqiyatlisiz. Buning uchun juda ham xursandman. Albatta, bunda sizning mehnatingiz juda ham ko'p. Buni unutib bo'ladimi, opa? Yaxshi yomon kunimda yonimda bo'ldingiz. Mendan qaytmasa, Xudodan qaytsin. Latofatxon. Agar eringiz sizni so'rab kelsa, nima deysiz? Mabodo insobga kelib, qayerdaligingizni so'rab kelsa, deyman-da. Bilmayman deb ayting. Uni ko'rishni ham xohlamayman. Lekin nima bo'lganda ham u bolalaringizning otasi. Birinchidan o'g'limizdan o'zi voz kechgan. O'g'lim uni eslamay ham qo'ydi. Mayli, o'zingiz bilasiz. Xo'p, men darsimga bora qolay. Narsalaringni yig'ishtir. Hoziroq bu yerdan ketishimiz kerak. O'zingizni bosib oling. Tinchlikmi, nima bo'ldi o'zi? Ne'mat aka bora olayotganda qo'lga tushib qopti. Xo'p. Nima bo'pti endi shunga? Men u bilan teng sherikman. Ishxonadan arang qochib chiqdim. Bilasanmi? Xonamdan ancha-muncha pullar topishibdi. Hozir tintuv qilish ketgan ekan. Tezroq ketishimiz kerak bu yerdan. Narsalarni yig'ishtir. Nima deyapsiz? Men hech qayerga ketmayman. O'ylab gapiryapsanmi? Yashirmasak bo'lmaydi. Qamalib ketaman. To'g'ri, siz qamalasiz. Men emas. Bunga meni aloqam yo'q. Shunday ekan, meni yashirinishim shart emas. Nima? Senga meni hayotimda ahamiyati yo'qmi? Nega endi bor? Ammo meni hayotimdan ortiq emas. Bir kun emas, bir kun qo'lga tushishingizni bilardim. Men sizga qo'shilib, kesilib ketishni xohlamayman. Marina, jonim. Hozir sen men bilan xazlashyapsanmi? Buni hech qanaqa xazil joyi yo'q. O'zi sizdan to'yib ketdim. Qandoq qutulsam ekan deb o'ylab yurdim. Jonimga tegdingiz. Sizga turmushga chiqqanimga 2 yil bo'ldi. Atigi 4 ta tilla taqinchoq olib bergansiz. Odamlarga o'xshab har oyda butiklardan kiyintirmaysiz. Birinchi erim sizdan yaxshiroq edi. Mayda gap bo'lgani bilan sizga o'xshab ziqnalik qilmasdi. Bo'lmadi deganing. Axir hamma topganlarim seniki bo'lsa. Ko'linga Nima kelsa shuni bersam, hammasini muhayyo qilsam, senga nima yetishmaydi o'zi? Bo'lmagan gap. Haligacha bitta mashina bera olmadingiz-ku? Men sizni yaxshi ishda ishlaydi, boy deb tanlagandim. Adashgan ekanman. Hoziroq uyimdan chiqib keting. Hali shunaqami? Bo'lmasa, pullarni olib chiq. Qanaqa pullar? Nimalar deyapsiz? Senga olib qo'ydigan pullarim. Menda hech qanaqa pullar yo'q. Buni unuting. Mani uyimda 2 yil yashaganingizga ijara haqqi sifatida olaman. Oy, menga qara. Yo'q, azizim. Buni xayolingizga ham keltirmang. Qo'lingizni uchini tegizib ko'ringchi, umringizni qamoqda chiritaman. Men sizni ko'ningizga qarab o'tiradigan sodda xotinchangiz emasman. Men sizni bu uyda ko'rish xohlamayman. Aks holda o'sha zahoti militsiyaga topshiraman. Ey xudo. Qanday kunlarga qoldim ha? 2 yil ichida ishimda ham, turmushimda ham foiz yo'qoldi. Bolalarimni ham, ayolimni ham uvaliga qoldim. Topishimni ham, ishimni ham barakasi sen ekansan, Latofat. Ey Xudo. Nega buni vaqtliroq bilmadim? Nega buni sezmadim? Shunchalar ham ahmoq bo'lamanmi? Endi kim degan odam bo'ldim. Mana, tashvishlaringiz. Tezda uydan chiqib keting. Chin ursin seni.
kiyimleri ko'tarilibdi. Juda yaxshi qilsan, hozir kiyinib chiqaman, birga ketamiz. Juda yaxshi qilsan. Ay, turmay shu. Ha, ketdi. Oye, dadam keldilar. Kimga ma'lumot tekshiryapti dadasi? Toxtang yangisi ham deganda. Kimlar aldi? Kimda bor? Kimlar zot? Buni hayot deydi. Yo'q, keldim yo'q. Kimim yo'q. Kimlar suydi? Kimlar suydi? Nima qasa o'ynab bilaman? Yaqiratur, yaqiratur. Ko'rganmi? O'zim qayerga qarayapsan? Siz menga keraksiz hozir. Kimlar deb suydilar kimlar tushgan o'zga bir vaqt qiynalardim bu zabar ham qiynalamanmikan deb o'ylab qolardim shunaqa bo'lyapti lekin ketdi u yerdagi boshdan olamiz bo'lmasa orqaroqni artasiz orqaga yuring ha orqaroqga yur orqaroqga ha orqaroqga bu yerda o'zim nomimdan jamoam nomidan sizga minnatdorchilik bildiraman buning uchun o'z nomimdan jamoamiz nomidan minnatdorchilik bildiraman.